Kia Seltos, Kia Sonet, Kia Sonet. Uchala mashinamizga metan qo'yamiz. Aniqrog'i, bu ikkala mashinaga qo'yib bo'ldik. Tayyor bo'ldi. Bitta tayyor holatini ko'rsatib qo'yamiz. Agar 90 talik qo'yadigan bo'lsak, bagajimiz to'liq egallab qo'yadi. O'shaning uchun 3 ta 30 talik tavsiyasini beramiz qo'yishlikda. Kia Seltosdagi tayyor bo'lgan holat. Kia Sonet mashinamizdagi tayyor bo'lgan holat. Ana. Agar boya aytgandek bitta 90 qo'yadigan bo'lsak, bagajimizni to'liq balon egallab qo'yadi. O'shaning uchun mana shunday holatda qo'yish tavsiyasini beramiz. Dilshod, qo'shib tur. Ha, bu mashinamiz endi boshlaymiz ana xizmatini. Xullas kalom, metan qo'yuvchilar Kia Sonet, Kia Seltosga metan qo'yuvchilarga mana shunday qo'yish tavsiyasini beramiz. Aloqa chiqinglar, nomerlarimiz bor. Ideal narx, ideal sifat qilib beramiz, eng muhimi. Aloqadamiz, do'stlar.